Tolibjon tuzumsiz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum obunachilar, tuzumsizlar. Bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga otangga rahmat qalbali bola bosgansin deb turing. И juma ayam hammaga muborak bo'lsin. Like bosing, hoji aka, hali ham bosmadingiz, men ko'rib turibman, hali ham bosmayapsiz. Arzimas narsada bitta like tirs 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 ham bosibman. Qo'yim soni ko'p emas hoji aka. Bir parta chiqadi, ozgina, ozgina, kam kam xo'ram, hamisha xo'ram deyman aka. Qo'ylarni ko'rsating, o'ta zo'ridan keldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilar. Qo'chqor sog'liq ishqibozlariga mana keldi mana Tolibjon ukamizga. Ozgina, sozgina qo'ylar kelibdi mana. Akalar ko'ringlar. Necha partiya Tolibjon bugun? Bir partiya. Bir partiya. Bir partiya. Ozgina sozgina bitta obunachi. Manzil Namangan tumani Tepaquron qishlog'ida akalar mana. Haqiqiy o'qtumchilar va arzonchilar qishlog'ida mana. Qalpali bolani xonadonga kelganmiz akalar mana. Ko'ringlar qo'ylarni haqiqiy. Yuzlari ham o'ta go'zal holatda qo'ylarimiz kelibdi mana. Hammasi bo'g'oz aka. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz qo'ydi. Yoshlari qanaqa bular? Yoshlar aka, Mana akalar. qo'zisi ham bor aka, to'xlisi ham bor aka, har xil aka, to'rt ham bor, 6 tishgacha. Tish bosgani ham bormi? Ikkita bor aka. Ikkita tish bosgani bor. Ikkita bor. Realnisini aytib to'g'ri, ikkita bor aka. Bittadan bolasini olib go'shtini boqarishaveradi. Bolasini olib o'zi go'shtlarni yaxshi Mana akalar, haqiqiy badallari ham yaxshi, dumbu boshlari ham kelishgan holatda ekan. Yelinlarni ham qaranglar, mashalloh, haqiqiy. Zo'rlardan boqaman degan ko'kalarimizga haqiqiy mana kelib Tolibjon ukamizga akalar. Boshqalarimiz bor. Bo'ladi aka. Narxi ham haqiqiy teparonda bitta bo'ladi. Ha, teparonda i qalpoli bolada bitta bo'ladi. Qalpoli bola chiqqanda siqiladi obunachilarimiz aka. Yo'q voy. Ha, indaman aka. O'ylab o'ta ideal i charchoq Qirg'iziston Bishkekdan yetib keldi. Qirg'iziston qo'ylari. Qirg'iziston Bishkek. Mana akalar, haqiqiy qo'ylarni ming maqtagan ta'rif ojiz deganday, qo'ylar haqiqiy zo'rlaridan ketdi akalar. Ko'ringlar jonivorlarni. Dumba boshlari ham tikka ayri dumbalardan ketdi. Ko'rmadim, masalan, solib dag'asi yo'q menda aka. Tushmali yo'q. Kelishganlaridan kelibdi Tolibjon. O'ta ideal aka. Mana akalar. Haqiqiy bittadan like deb bosib, otangga rahmat deb obuna bo'lib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlayveradigan qo'ylardan kelibdi akalar. Mana ko'ringlar jonivorlarni. Buni ming maqtovga narxida aka bular. Narx ham aka. Ha. 4 million demayman. 39 ham demayman. 38 ham demayman. 37 dan ketaveradi. 37 dan bir joyga. O'tib beradigan joyi bormi? O'tib berayapmi? Azina xayrini qilib berasiz Tolibjon endi obunachilarga. Bo'ldi aka, xayrimi? 37 dan 36 dan ketaveradi. Yana o'tadigan joyi bormi yo'qmi? Yana o'taymi? Endi kanalda yangisiz mana birinchi. Kanalda yangi ochganmiz. Like bosmayapti obunachilarimiz. Ya like bosib qo'llab-quvvatlab telefon qilishadi. Hech yo'q, bittadan like. Otangga rahmat, ey qalpoli bola, sen ham bormisan? Deyishdi bilan. Chojiba bittadan like bosingchi. Like bosib otangga rahmat desa narx tushaveradimi? 50 ming so'm o'tib beraman aka. Ya 50 ming maydalashmang. Kelishtirib bo'ladigan deydi mana. Qo'l dusham. Yomon aytmadim aka. Soni nechta bayda? 9 dona. 9 dona bir joyga oldim desa 3,5 million so'mdan. Ya aka, o'sha 50 ming so'mdan to'g'risiga menga jaylik bo'ladi-da. Ya uni demang. Dangalma, qalpoli bola. Bo'ldi, 3,5 million so'mdan olasan. Baribir aka. Qaygacha dastakka? Dastakka Toshkentgacha. Toshkentgacha. Toshkentda ag'i kelishilgan holatda aka. O'ylanmay. O'ylan bir joyga. Ha, mikin chikin yo'q aka. Qalpoli bola. Bu yog'ida qo'ylar mana akalar. O'ta ideal aka. Bir qo'ra tashlab qo'ysan, hoji akalar ham yuchadi. Haqiqiy maqtalgan arzir ekan akalar, ko'ringlar. Like bosib, otangga rahmat deb obuna bo'lib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab telefon qilinglar akalar, haqiqiy narxlar haqiqiy bomba bo'ldi haqiqiy akalar. Narx haqiqiy 20 mingdan bitta bo'ldi desa ham bo'laveradi. Shunday aka. Qorinlarni ham qaranglar, qorinlarni ham bir baho Qorinlar berib tashlab qo'ygan aka buni. Dalada yurgan aka, qo'shqor qo'shiladi dalada, o'zingiz bilasiz. Yana kelyapti buni davomi. Davomi bor a? Aka, 100 ta kelyapti endi ham. Ay, gap yo'q. Endi 100 ta kelyapti, bir endi. Hoji akam like bosib qo'ysalar bo'ldi aka. Mana akalar, video kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlaganda otasiga ming rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.